Köşme kırıp kaptı. Bugün tünegün degenimdek uzun hikaye çıkarmakçıdım. Ben bunu bıraklam, bir kısım kıplam çıkarmaya dep o'ylashgan, lekin vaqti yomon uzrab ketdi. Bu doyingdan bu manga shpinlaring bek uzun, sen bölüp chiqa deb bir chaq taklif bergan emasmi? Shunda 40 minut so'zlab ketmay bir qismda deb ikkiga bölüp etdim. Mao aldığın kısmı bu haksız çıkdı. Keyingi kısmı haqli çıkdı. Aldığın kısmını anlap qiziqsanglar, keyin anlasanglar bo'ldi, keyinni. Qiziqmasanglar, anlamasanglar bo'laverdi. Bo'ldi, hamsa boshlab ketaylik. Mushu bir mahallada ikki qo'shni vaki. Bular masalan birinchisining uyi mayada bo'lsa, uning o'rtasida bir uy, uningdan atlab yana bir qo'shnisi, shundaq o'rtasida bir uy bor qo'shnilar ekanda bular. Endi bularning o'g'illari keyin-keyinla tug'ildi ekan. Ikkisi o'g'il tug'di ekan, ayollari. Boshda birisi tug'ib, 2 oydan keyin yana birisi tug'di ekan. Bu ikki bola hamda 2 oy farqlangandan keyin shu billa cho'ng bo'ladi ekanda hisobda. Shu esini bilganini tatib, shu ig'i ochiq ishtalarni kiyib yurgan vaqtidan boshlab bu ikkisi og'inib ketar ekan. Qarindoshda bo'lib ketar ekanda hisobda. Orasida bir uy bo'lgan bilan bular bir-birisining uyiga kirib, o'ynab, shunday yurdi ekan. Bularning birisining ismi Aysa, yana birisining ismi Musa ekan. Mana ismini almashtiryaptim. Bular shunday birga o'ynab, voy adashda bir-birisining uylariga kirib, keyin maktab yishiga yetganda bir maktab, bir sinfga kirib, birga o'qib, boshlang'achni bitirib, to'liqsizga chiqib, shunday o'tir ekanda, bularning ota-onalarimi qo'shni bo'lgan bilan ashta urug' tuqqandek o'tir ekan. Lekin bu ikkisi o'xshash muhitda cho'ng'og'ini bilan Musa degani ajoyib bir bag'raz, gap anglamaydigan, osmon pichoq atirgan, o'rganishdimi yaxshi emas. Maktablarda savodoshlarini bo'zaq qilib, qizlarning chechini tortib, o'g'illarni urib, to'g'ri ularning ota-onasini maktabga boshlab kelib, shunday bir sho'x bir bola bo'lib qoldi ekanda. Endi buning og'inisi Aysa shu Musaning qarishisi ekanda, shunchalik adablik, cho'nglarga yordam beradigan, oq ko'ngil, rostchil, o'rganishim shunday yaxshi, savodoshlarini, muallimlarini shunday hurmatlaydigan ikki qutb bo'lib qoldi ekan hisobda. Yomon eski, bek yaxshi ikkisi shunday bo'lib qoldi ekan. Lekin munosabatiga ta'sir etmaydi ekan, bu ikkisini ashta o'ynab yuraverdi ekan. Ammo birisi yaxshi, birisi eski ekanda. Shuning bilan bular shunday yurib to'liqsizni bitirdi ekan. To'liqsizni bitirgan shu yil ta'tilda bir kuni toza shu o'mi o'raydigan vaqtlar ekanda bu. Bularning itizlarimi yaqin ekan bu qo'shnining. Endi Aysa ota-onamga yordamlashma deb itizga chiqdi ekan. Ammo Musa yo'qolib ketdi ekanda. Sonra bu Aysa o'zining ota-onasiga yordamlashib bo'lgandiga qarasa Musa yo'q. Musaning ota-onasi jafo tortayotgan. Berib yordam qilib qo'yuvchi deb shularning bordi ekan. Berib endi u Musaning ota-onasi voy bola, bu ishkinglar tang cho'ng oldinglar. Bir yutqanda yetib qolib degidek cho'ng oldinglar. Bu ajab o'xshamaydigan bo'lib qoldinglar deb apsi endi işte dadim tekib deb ketdi ekanda bu. Tarbiya qilib qo'ygan bo'lsa, sendek yaxshi bola ekan surat deb degandan keyin u Aysa ko'nglini yasab ketdi ekanda, u yerda Musaning opasini voy xotirjam bo'ling, hozir kichik emasmi deb u cho'ng odamdek gapirib ketdi. Cho'ng azroq cho'ng bo'lsa o'ngshuldi, hozir sal sho'qroq o'sha ko'ngli yaxshilikka andaq-mandaq deb gaplar qilib ketdi ekan. Shu bilan bu Aysa birdan o'zinikida, birdan ularnikida ishlab yurib, shu kuni kech kirdi ekan. Hamda yoz vaqtida 8:20larda ancha qorong'i tushib ketmaydi, gugun bo'lib qolgan vaqtlar. Shunda bu Musa yo'qolib ketgandan keyin, kelmagandan keyin ota-onasi Musani bir izlab boqmana bolam deydi ekan, ma'qul deb. Bu Musa nega ketgandi deb izlab mangdi ekanda bu bola. Shu mangsa uyining atrofida, tuvan tarafida bir bular daryo bo'yi deb qo'ydi ekan, amaliyotda bir cho'ngroq o'stanka u. Shu tarafdan bir bolalar keldi ekanda, qo'shni. Kelib bu Aysani ko'rgandan keyin va Aysa va Musa og'ining Jamuqa birodarim aroq ichib o'stangning bo'yida yetib qoldi, biz bilan birga o'tirganda u ko'nglim o'xshaydi, bekchi qichib oldi, manga desak, voy o'zim keyin ketishim manga deb bizni tillab o'sha qiyib qoldi. Asa og'in so'g'andan keyin ekib ol deb shu bolalar shunda deb qo'yib o'tib ketdi ekanda. Endi bu Aysa ansiraydi ekan, bu Musa'ni bu daryoning bo'yida mas'ul qilib uchib ketmasin deb to'liqsizni bitgan vaqtlarga bularning endi shu Musa sho'x o'g'ashqa shu chaqdilam aroq ichadigan bo'lgan ekanda, kichik turiblam, 14-15 yosh turiblam. Shu ansirab bu Aysa bordi ekan, va bog'ich qorong'u tushib ketdi ekan. U o'stangning bo'yi degan bilan uzun o'stanganda u nayadlikni uqmaydi ekan. Shu u yoqqa mangdi ekan, bu yoqqa mangdi ekan, hech yerda Musa yo'q.
O daryoning bo'yi suv bo'lganiga ko'ra poshla chiqirga bo'ldi. Bu Musa nerede deb Musa deb vaqirsa hech kimga qilmaydi ekan, u yerda odammi qolmaydi ekan. Shu u yoqni turib, bu yoqni turib bir chog'da bularning shu suvga sakrash uchun bular ko'taklarni tizib qo'ydi-ku, biz mana shunaqa qilardik. Ajda tizib qo'ydigan bir ko'tigi bor ekanda. Bolalar mo'laq etib sakraymiz deb boshdan ustidan tushadi ekan. Shu ko'takning iniga kelganda, mo yon tarafda bir daraxtlar bor ekan, shu daraxtlikning orasidan bu Musa chiqdi ekanda. Shunda bu Ayso bir "Sen bu yerda nima qilib yursa, bu seni mas'ul ketdi" deb aytadi desa, kim shunda deydi deyotgan, "Siz voy, bolalar sen bir yerda ko'ngli yerim mas'ul qopti" deb boshda aytadi. Shuni izlab keldim. "Voy, men mas'ul qolmadim, men sog'." Va o'ltagan ichki tarafda qarasam bolalar ketdi, shu boshqa keldigan bolalar botdi, shularni saqlab ichida o'ltagandim. Qarasam soat ketib borsa, shu chiqdim deb Musa shunday aytganda. Va deb bu menga bo'ldi, kashib ketdi, ota-ona ansirab nim qilsa bu yerda ketimiz desa, "Voy, men so'rin bor, men yerda o'ltiramiz. Menga sanmi" deb bu Aysani tortdi ekanda. So'ng bu Ayso u yerda sal ikkilanib qoldi ekan. Nima ish qiladi desanglar, bu Musaning ma gap qilgandagi metodi sal o'xshamaydi ekanda. Bu sal sipoya gap qildi ekan. Odatda bu Musa bu Aysoga gap qilsa, to'xtamay og'izni buzib, "Sa avu, samavu" deb turib, har bir gapiga bir og'izni buzadigan gapni qilib gap qiladi ekanda. Lekin bu qitim shuna normal gap qildi ekan, sipoya gap qildi ekanda. Shu sal ikkilanib qoldi ekan, "Voy, menga" deb tortdi ekan. "Tasvoy qaytsa qiladi ya da shu bo'lsa." Birdamla o'ltirib, "Ani ketimiz baldurg'u texam 9 yil debdi" deb degandiki, "Bo'ptilar, shuni ko'ngli" deb bu Aysa Musaning keyinda bangdiki. Ishqisi o bugun o'mi o'rdiq, u bu qildik, anda qildik deb bu Aysa gaplarini deb turib, ota-onam yolg'iz urib ketdi, chiqsang oman deb. Shu gaplarni deyishib, shu o'rmonlik ichiga qarab mangdi ekanda. Mengab bir chaq jiroqdan bir o't yoqqandek gulxon ko'rindi ekan. Oshni ko'rgandan keyin bu Musa yana yashada o'ltirganman deb shuni ko'rsatib qo'ydi ekan. Shu bu Aysa qo'rqitdi ekanda, "Ey odosh, bu o'rmonlik tusa, bu o't qo'ysang qanday oldu, bu o't kitqas qanday qilsa va biroz kep nima deb o't qo'yding deb qas qanday qilsa, o'chiritayli desa, voy Aysa nimanda qildigansa, bu qachongacha mana qo'rqanchoq bo'lib o'tsa, kim ko'rdi bu o't yoqsa, bu ishchi tutsa, hech kim kelmaydi bu yerga. Bu o'tirayotganda deb shu o'tni o'yinga aytdi ekan. Bu Ayso mana bo'pti deb o'tirdi ekan. Bu Musa bir botilkada pivini oldi ekanda, pijo chiqirdi ekan. Chiqirib tutaman deb tutqizdi ekan. Buni qilma buni desa, "Ishmamsa" ekanda. "O odoy, bu biz endi to'liqsini tutadik, bu aroqsi qanday oldu, biz men ishmayman" deb turadi ekan. Biz voy ishchi, bu ishni bo'lmaysam o'g'il bola bundoq narsa tetib boqmasa olmaydi. Keyin bir aylar o'tirib ichish to'g'ri qolsa, mas'ul ketsa ichib boqmasa, ozroq bo'lsin ichib qo'y deb zo'laydi ekan. Zo'lg'an ekan, bu endi nima degan bilan 14-15 ga kirib qiziqib qolgan bola-da bu. "Ha, bo'pti, ichib boqaychi" deb og'zini ochamaydi ekanda bu. Bu og'zini qanday ochamaysiz ekan, men sana ichib berma deb bu Musa. Pijoning bulkusini qo'liga ilib, mush bosh barmoq bilan lam qadiqib ichiydi ekanda. "Yo'q, qanday ichding" deb bu Ayso hayron qoldi-ki, "Va, ozroq kuchsang bo'ldi-g'a ish bu" deb. Şimdi qanday içmeye rum koyamamsa suya kötürüp işçe buldu deb şu eşyadan kötürüp Aysa pijosini içti ekan. Şu azroq ishgandan keyin bu Aysa qirtaqligini bayqab, "Voy, aman qirtaqga bu ishmayman bo'ldi" deb qo'yib qo'ydi ekan. Shu arliqda o't sal pasayib qoldi ekanda. Shunda bu Musa to'xtab turmay o'tini kelay deb lam keyniga o'rilib lam azroq vaqt o'tgandan keyin bu Aysa yala qarab uni buni tug'uchilab bir quchoq o'tinni ko'tarib keldi ekanda. "Yo, ne topding buni" desa, "Va men yig'ib qo'ygan kaynimizga ashadan akeldim" deydi, "Bo'pti" deb u o'tni yana qalab texim ulg'aytib o'tirdi ekan bu ishqisi. O'tirib hamda Aysa shu yerda, "Voy, sen anda qilsang bo'ladi, yaxshi bo'lsang bo'ladi" u bu deb tarbiyalarni qiladi ekan. "Voy, bo'ldi, nim xotin kishtaka qilmay bu o'zimizning parani qilaylik, nima tarbiya qilib ketding sen" deb Musa uni deydi ekan. Shundan bilan bu Aysa qiziqib qolganda, "Ya sen to'xtamay og'zingni buzib gaqilatding, menga bugun sen boshqacha bir sipoy bo'lib qolsang-ku" desa, kül ketib bu Musa. "Voy, sen yomon zig'irlaydigan bo'psan-ku, bu men ba'zida shunaqa qilma, ba'zida bundoq normal gap qilaman. Nimadoq kirishib qolsa bu kichik ishlarga zig'irlab deb shuni deydi-ki, "Ha, bo'pti" deb bular yana parang'ishib o'ltirdi ekan. O'ltirib bu Aysani yana ichib boqisi kelganda, "Aka, ichib boqaman" deb yana ipiliq pijoni ichdi ekan. Shu bir butilkani ichib bo'lgandan keyin bu bolaning tunji qitti maroq ichishi bo'lgandan keyin u bir butilka pijoni azroq boshqa chiqadi emasmi? Shu buning gaplari degan ichilib, chaqchaqlarni qilishib, ishqis parang'ish o'tirib, buning yana ishqis kelib, yana birini olay deb, yana bir narsa osh qo'zib ichdi ekan.
Shu ishchib ikkinchisining 20ga kelganda bu Aysoning hamda kejo'shganlikin azroq ko'ngillashgandek bo'ldi ekan. Men bir yondirib olaymi-da, ko'nglimni shotidi desa bu Musa. O bu yondoma, bu yondusang bo'lmaydi, tukasang bo'lmaydi ekan. Degan ekan bu Ayso hayron qolib, bu bir o'rmonliq tusa nima bo'pti, bu yondusamiz va biz o'tirimiz bu yerda. Mana seni boshqa bir opirma eshak yondirsa deb buni yetlab mangdi ekan. Men hep shu o'ltaga yerdan 50 metr keyniga o'rmonliqqa akirib va mishaq qilsam bo'ldi ekan. Son bilan bu Ayso u yerda qushdi ekan, qush bo'lgan ekan, kichik taraf qildi ekan. Bir muncha hayal bo'lib qoldi ekanda. Shu bir choq keyinga qarasa Musa yo'q, magoyni qara berib olibdi-da eshakga deb qarasa u yerda Musa bilan Musaning yanında bir odam turganda, hamda er ayollikni qilinmaydi ekan. Buni o'ylab saqlayotgan og'illar keldimi, qizlarni saqlayotganmi bu deb o'ylaydi ekan. Shu berib boqay deb Musaning yoniga borsa, bu endi turg'ini o'g'il bo'lgan. Ammo chechi uzun o'g'il bo'lganda, bu chechi uzun bo'lgan bilan chechini o'rib oldi-ku bir Mo'ng'ullarning kinolarida. Oshundoq ikkiga o'rib olgan, o chechi beliq kelib turdigan, oshundoq bir bo'lganda, bo'ylari egiz. Shunda bordi ekan, borgan ekan bu Musa, mana og'inam kelibdi-ekan. Shuning bilan o'ltiramiz. Meni og'inam Ayso tanishib qilinglar dedi ekan. Bu Ayso yerim emas, yerimi saq. O'zi adablik bo'lgan ekan, men Ayso siz bilan tanishib qolganda xo'shal deb boshqa bir gaplarni qo'lini uzdirgan bo'ldi. Uzatsa u bola jim turganda qo'lini uzatmang. Musa ma og'inam qo'lini vermaydi-ku deb gap qildi. Gap qilsa buning qo'li oldirash. Bu hozir shoqi esilib turyapti deydi ekanda Musa. Nimda atsa deb bu Ayso bunda qarasa, yilqibul rost degandek, üstün bir daraxt bo'lgan, shu daraxtga ikki qo'lini shoqi esilib turgan ekanda. Bu nima ish qilyapti bu shoqi esilib desa, bu og'inamning bo'yi egiz bo'lgan ekan, bizga ma o'tin qalaydiganga shoxlarni uchtib beryapti. Shuning to'g'ri qoldi. To'g'ri tushgan bo'ldi, o'tira deb. Shu o'ltirdi ekan falan. Endi o'ltirib turishiga bir yerdan bu Aysoning qulqiga Ayso deb bir munch odamlarning chaqirgan ovozi olindi ekanda. To'xtabdi, Musa bizni bolalar izlab keldimi yo cho'nglar izlab keldimi, men chiqib qarab boqay deb bu Ayso o'rnidan turiblam, ovoz chiqqan tarafga qarab mangdi ekanda. Shu bir 10 qadam mangmayla, yana ko'takning yonidan chiqqan emasmi bu Musa. Shu ko'takning yoniga qolib kelib, "Jo'b yomon tezga qoldim-ku, men mas'ul ketdimmi?" deydi ekan. Shunda ko'takning yonidan o'z daryoning yo'li bor-ku tarafda. Shu tarafga qarasa, ma tarafga qarab bir muncha odamlar kelyotganda Ayso deb. Shuning bilan bu cho'nglar Musa ishimizni izlab kelibdi-da, deb Musa deb vaqirmay Ayso deb vaqiraydi bular deb. Shu tarafga qarab ma'ni ekan. Shu ozroq yaqin qolgan qarasa, bular bir ayol kishi ekanda, bu ayol kishi kimdir deb diqqat qilsa, o'zining opasida. Shu opasini ko'rib qo'rqitdi ekan, bu opla bu satilgan bo'ldi, tillab ketami, dadamga desa dadam urib ketami deb qo'rqdi ekan. Aroq ichganda nima degan bilan kichik turiblar. Yaqin berib qarasa, u opasining endi mahalladagi qo'shnilari bolalar. Ularning orasida Musa mı bor ekanda? Va to'g'ri Musa degan go'y men bilan ayat o'tirib, boshqa bir yerdan oyoq chiqib olibdi-da, Allohning orasiga kirib olibdi-da, bu aroq ichkinimizni chandolmaymiz deb boshaqibdi deb Musadan sal ranjigan bo'ldi ekan, ammo kalisi jiq o'ylab bo'lolmaydi ekanda, bu ishlarni ashtaqil tushundi ekan. Shunga bordi ekan, berib xijilib chandolmay gap qilib turib oldi ekan, va bolam deb opasi 2 soat bo'ldi, biz izlab qilib nima ish qilyapsiz bu daryoning bo'yida desa, "Voy opa, men shu Musoni izlab kelgan." Shu qarasa Musa mishadi ekan, ikkimiz birdan bir bilan yeb, ushaq-chuqaq narsalarni yeb paranjib o'ltirgan to'xtab anda qilib tushundirdi ekanda. Tushundisa Musa qopib ketdi ekan yerda. Nimdachi so'rang. Bu men bir kun Nahiya bozoriga kirib o'ynab chiqqan-ki amaliyotda u Musa. Va bir kun Nahiya bozorida o'ynab yurdim. Bu sen meni izlab daryoga ketmish qilsa, bu nima ishing bor bu yerda rostga qiladi, deb tektirgan. Biz bu Ayso hayronlik qilganda, Musa obay bilan o'ltirdik-ku, nima qilsa opamni oldi xijil qilmag'in odamni deb bu Aysomi xap bo'ldi ekanda bu yerda. Xap bo'lsa opasi. Ayso bolam sen nimandaq qilsa bu Musa Nahiya bozoridan kelibdi-ki, shu sen topolmay menga Musa bolam deb men bilib keldim menga izlab. Bundaq yolg'on gap qilsa paqirtib qo'yib odamni deb opasi ranjiydi ekan bu yerda. Shuning bilan bu Ayso u yerda bu gapni anglab qaytib turib qoldi-ki, Kolistoy bu Musa bilan o'ltirgan tursa, bu Musa bu yerda yurdimi, kim bilan o'ltirdi? U Musaning keyindan kelgan og'inasi kim o uzuncha?
Men zaten kimler bilen paranlaşıp, kimler bilen 2 saatlik oturup geldim dep. Şunu oylap peşansı vurup oturup kaldık ya bu yerda. Şunun bilen bu Musa ya ne buldun kopya dese ya adaş muştak bizning mahalladagi bolalar seni bir şeyde diye men şun ağıl kelgem. Deydi ekan diyen kim sana şunda dese bizning mahalladagi palanca tak dedi 3 tüt müşedin keytip kelsizler biz o'ltirib kelsizler. Vay ya unda iş yok deydi ya bu Musa. Şunun bilen bu işni men isbotlayman deb bu ayat ashlarni izlaylaymiz ya ashlar bir nima desin deydi ki. Ma'qul deb bu kuni unda apsimo balsiq yonbosida bormidi. Musa balam akir ketar bizning kristadi urdi buni. Sizlar uyda yetiqasin ashada uxlab qopdika deb qo'yaydi deb. Shu Musa bu Aysani uyiga akir ketarkan, shularning uyida jimir yetib qoldi ekan. Mana bu birinchi qism. Ham ikkinchi qismini sal turib anglaysizlar.